Hozir mana asosiy savollarimiz so'nggisi, oxirgisi. Mana moliyachi bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Moliyachi bo'lmaganimda farmatsevt bo'lardim, dori tayyorlardim. Chunki mana onamlar o'zi 3 ta farzand bo'lishgan. Bitta o'g'il, 2 ta qiz. Bu jon juda ham bir badavlat ayol bo'lganlar, ayol tadbirkor, shu ayol tadbirkorliklar menga o'tgan deb o'zim hisoblayman. Bitta o'g'il bo'lganlarga qaramasdan, oldingi paytlar esingizda bo'lsa agar, o'g'il bolalar armiyaga bormasa, qizini bermaydi degan stereotip bo'lardi. Shu stereotip asnosida bu jon ularni Chernobilga jo'natganlar. Bilasiz, Chernobilda katta portlash bo'lgan. O'sha portlash natijasida tog'ajon rak bo'lib qolganlar oyoqlaridan va 28 yoshlarda vafot etganlar. Shu narsa ular uchun juda ham katta bir tragediya bo'lgan. Bu jon 1 yildan keyin olamdan o'tganlar, yosh, juda ham yosh o'tganlar va oyimam hali-haligacha siqilishadi shu narsada. Va aytardim yoshligimda, men xudo xohlasa rakka davo topib, Nobel mukofotini olaman derdim. O'zimga maqsad qo'yardim. Bu to'g'ri, juda katta maqsad, lekin menimcha erishsa bo'ladigan maqsad. Juda ham hozir men ko'p kasalligim davo topib bo'lyapti. Men Westminster'ga kirishdan oldin farmiga o'zi kirmoqchi bo'lganman va farmiga borib kurslarga qatnashganman. Lekin negadir xudoning xohishi bilan Westminster'ga o'qishga kirib ketganman. O'shanga agar moliyachi bo'lmaganimda farma sohasida, ya'ni farmatsevt bo'lardim. Savolingiz uchun, javobingiz uchun. Так, aziz do'stlar, endi hozir bizani ko'rib turgan muxlislarimiz shuna qiziq joyga keldik, qiziq nuqtasiga intervyuni. Shohida opa ko'rayotganlar uchun, kuzatuvchilar uchun ikkita sovg'a tayyorlab qo'yibdi. O'sha sovg'ingiz haqida e'lon qilsangiz. Bu YouTube'ga qo'yiladi. Instagram'ga qo'yilmaydi. YouTube'ga qo'yiladi. Instagram'ga tam promo qilib qo'yamiz. Mana ham o'zim faqat sari yo'l loyiham bor YouTube'da va o'sha yerda har bir loyiha ishtirokchisi, ya'ni o'sha intervyu olgan ishtirokchimiz ikkita sovg'a beradilar. Ya'ni YouTube'da eng zo'r savol egasiga va Instagram'dagi eng zo'r savol egasiga shuncha so'ragan edim, Instagram'da qo'ymaysizlarmi deb. Instagram'da, YouTube'da ikkita eng zo'r savol egasiga mana Shift o'quv markazida o'tiramiz. Birlariga bir oylik voucher beraman. IELTS'da tekinga o'qishga Sardor degan o'qituvchimiz bor, 8.5 IELTS olganlar, juda zo'r o'qituvchi, 10 yillik tajribaga ega bo'lgan. Hamda General Englishga voucher beraman. Diyora degan o'qituvchimiz bor, u ham 8 IELTS'lari juda baland, juda ham tajribali. Shu ikkita voucherni eng zo'r savol egasiga beraman. Zo'r, rahmat. Savollarni yozinglar. Erinmasdan zo'r savollar qo'yildi hozir intervyuga.